assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz bugungi darsimizda umumiy holatda youtubedagi shorts haqida gaplashamiz youtubeda shorts nima u nima uchun kerak shorts pul beradimi ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak shorts soat yozadimi shortsdan qancha pul ishlasa bo'ladi shorts orqali ko'proq pul ishlasa bo'ladimi shortsga masalan soatga yokio obunachiga ta'siri bormi shular haqida batafsil gaplashamiz hozir man youtubeda işte ko'ryapman kimlardir xohlagan narsasini gapirib tashlaganda rostini aytganda xohlagan narsani gapirib tashlagan bilmayman ma'lumotga ega emasmi ular yo bilmaydimi rostdan xullas shorts haqida umumiy gaplashamiz qarang shorts nima o'zi u nima uchun kerak birinchi foydalari zararlari umumiy holatda gaplashib ketaveramiz birinchi mana qarang shorts deganda masalan shorts nima o'zi desa shorts bir minutdan kam bo'lgan videoga bir minutdan kam kam bo'lgan video bir o'zi ham kiradi man shu bir minutlik video hm shortsga kirib qoladi do'stlar. shuning uchun shu umumiy holada aytamiz demak shorts nima ekan shorts deganda 1 minutdan kam bo'lgan videoni nara tutsak bo'ladi misol uchun qarang mana misol uchun youtube kanalimiz qani bizda misol uchun mana YouTube ga kiramiz mana ma bu mana masalan youtube kanali mana. videolarim to'g'rimi mana umumiy holatda ko'rsangiz sizga mana masalan mana bo sahifam mana bu yerda videolar bor mana videolar qarasiz mana beshi yigirma uch biri bu shorts emas bu shorts deganda mana shorts belgisi bor mana yana bitta kanalimiz pul ishlashga ulandi misol uchun mana sho belgichasi bor ko'ryapsizmi mana Burchakda qizilcha bu shorts bu yoki bo'lmasa mana yana bitta kanal pul ishlashga ulandi bu ham shorts chunki 1 minutdan kam minuti bo'lardi mana kirsangiz hop mi ko'rsatmayapti qisqasi shu bir minutdan kam bo'lgan video shorts hisoblanadi mana shorts belgichasi bor ayrimlarda shorts belgichasi bo'lmaydi do'stlar aytib qo'yay manda shunaqasi borman shorts belgisi bor ekan xullas ayrimlarda shorts belgisi bo'lmaydi masalan mana masalan uch minut mana to'rt ellik to'ra yozilgan mana shu masalan minut o'ttiz sekund turadida lekin shorts nos bo'lmaydi nima desa bo'ladi shorts degan belgicha bo'lmaydi mana bunaqa qizilcha bo'lmaydi lekin u ham shorts do'stlar bilib olinglar shorts tipida bo'lmasa ham lekin pul berayotganga nisbatan shorts deb qarasa bo'ladi tushunarli pul berishga nisbatan shorts deb qarasa bo'ladi mayli buni aralashtirmay turayi qisqa qilib aytganda shorts deganda bir minutdan kam bo'lgan videoga nima ekan shorts deb atalar ekan mana mana bunaqa shorts belgisi bormi bu yuz foizlik shorts bo'ladi keyin shorts videolar vertikal holatda olinadi mana qarasangiz mana ekranni to'liq egallab turibdi ko'ryapsizmi to'liq egallagan lekin mana videoga kirsam mana qarang bu mana ekranni to'liq egallamagan ko'ryapsizmi mana ekran Ay, yeah. to'liq egallamagan bu e? shorts emas shorts demak sharti nima ekan ekranni to'liq egallashi kerak va mana shunaqa tikka holatda bo'lsa u yuz foizlik shorts hisoblanadi yuz foizlik shorts o'sha haqida gaplashamiz demak shorts haqida ma'lumotga ega bo'ldik shorts deganda bir minutdan kam bo'lgan videoga shorts de, deilarekan ikki shorts do'stlar pul bermaydi shorts nima ekan pul bermaydi pul bermaydi mana yuz foiz pul bermaydi mana ovora bo'lib o'tirmanglar bir kopeyka bermaydi mana hozir mana ko'rsataman sizga mana qarang masalan mana yana bitta kanalimiz pul ishlashga ulandi degan mana qarang hozir man e, videolar bo'limidan qancha pul ishlaganini ko'rsataman shui qarang mana mana yana bitta kanalimiz mana dollarcha yo'qilgan lekin pul ih z yo'qilgan lekin mana qancha pul ishlaganini ko'rsataman qarang mana hop kelingana bu yerdan ko'ramiz yaxshi shunaqa bormikan bizda mana hozir hozir mana данный конкретно danniylar bilan batafsil hozir ko'rsatib o'taman sizga Biz yer shoo'lib qolgan ekan narigi xonaga o'tib olalik sho'rsiqa yo'qolib qoldi ho'p bu umumiy holatdagi adashmasam shorts ha mana bu yoqda ekan shorts yozib qo'yibdi o'zi mana shorts bo'limida turadi shortslar mana hammasiga dollarchalar yoqilgan ko'rib turibsiz mana dollarchalar yo'qilgan hamda short turibdi ustiga bosaman qarang mana ustiga bossam mana qancha pul ishlagan analitikaga o'taman qarang mana analitikaga o'tsam mana qarang mana nol nol turibdi ko'ryapsizmi копейка ham bermaydi shortsni pul berish nisbatidan demak foydasi yo'q bir video sifatida qarasak bo'lar ekan mana demak qani men ham ko'raylikchi analitkasini mana do'stlar bu ham bir kopeyka ham bermagan bu nol butun nol bir koпейka bergan bu adashib kimdir ko'rib qolgan umuman youtube sahifasidan ko'rib qolgan youtubeda xato sifatli bir kopeykalar berishi mumkin lekin do'stlar shorts orqali pul ishlash bu xatoda to'g'risi realni aytaman demak shorts shortsbor ekan ko'rsatdi mana данныйlar bilan конкретно mana shorts pul bermaydi ayrimlar aytadi judayam kam beradi deydiku judayam kam qaytan paydo bo'lib qoladi bilasizmi masalan kimdir youtubeda гlaвныйdan ko'rib qoladiku o'sha yerdan bosganiga kopeyka kopeyka berishi mumkin qanchadir kopeykalar hozirgi nol butun nol bir xato ko'rsatadi kompyuterdan kirsangiz vобhe nol butun nol no nol bo'ladi u tushunyapsizmi qisqasi birinchisi shorts bu bir mintdan kam bo'lgan video ikkinchisi shorts pul bermaydi umid qilib o'tirmang umuman umid qilmang keyingisi shorts soat ham bermaydi shortis soat ham bermaydi soat ham bermaydi nima degani bu masalan qarang mana bu shortslar to'g'rimi mana analitika bo'limiga kirsangiz mana hozir batafsil ko'rsataman sizga mana man analitika ki bo'limiga kirsangiz ikki soat yozib qo'yibsiz to'g'rimi mana ikki soat lekin do'stlar kompyuterdan kirsangiz umumiy monetizatsiya bo'limi borku umumiy monetizatsiya bo'limida soatlar hisobga olinmaydi tushunyapsizmi shuning uchun ko'plab gigant youtube kanallarga qarasangiz masalan yuz ming obunachisi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa undan ham ko'p bo'lishi mumkin lekin shortsdan soat yig'a olmayi unda kanalda monetizatsiya h bo'lmasligi mumkin ko'p kanallarda shoranda monetzatsiya yuz foiz bo'lmaydi agar katta videosi bo'lmasa kichkina videodan monetizatsiya bo'lmaydi mana bu soat nima bu deb ko'plar mana bilan urishadi tushunmaydi keyin keladi bir ikki oydan keyin aka kanalim soat yig'ilmayapti deydi qisqasi do'stlar short soat bermaydi mana bu soat bu prosто так nima desa bo'ladi rasmiyatchilik bu bu yetda ko'rinadi gap yo'q lekin narigi umumiy holati borku to'rt ming soat ko'rsatadigan joyi borku monetizatsiya bu nimada kompyute versiyadan kirsangiz ko'rasiz n hozi kompyuter versiyaidan kirmadim endi vaqt yo'qotmaylik qisqasi short soat bermaydi short soat ham bermaydi shorts pul ham bermaydi ho'p yana nima bor edi shorts pul bermasligini tushundik soat bermasligini tushundik shuning uchun shunday ko'pchilik aytadi soatlarim ko'paymayapti deb manga murojaat qilib keladida soatlar ko'paymasligini asosiy sharti do'stlar u shorts asosiy kontent ui shorts bo'ladida shorts bo'lgani uchun u pul ham bermaydi soat ham bermaydi ho'p keyingisi endi savol tug'iladi short soat ham bermasa pul ham bermasa deb endi mana bitta shorts videoga kiraylikda qarang mana man shorts belgisi bor ko'ryapsizmi mana bular yuz foizlik shortslar haqida gaplashyapmiz mana qizilcha mana shunaqa qizilcha belgisi bo'lishi kerak bular yuz foizlik shortslar tushunarli ho'p mana kiraylikchi nimasi bor buni batafsil aytib ketaveramanda endi man oldin tayyorgarlik ko'rib o'tirmayman umumiy holatda gapirib ketaveraman просмотр bor soatni gaplashdik soat bermaydi keyin pul bermaydi buni bilib oldik keyingi narsa obunachi masalasi lekin do'stlar shorts obunachini dahshat olib keladi ishonaveringlar to'rtinchi shorts obunachini zo'r olib keladi demak nima ekan obunachini zo'r olib keladi ko'plar lekin shorts qo'yib do'stlar anchagina obunachi yig'ib olsangiz bo'ladi obunachini yaxshi olib keladi ho'p hozir yana shu bonsor bon haqida gaplashamiz olib keladi man. mana demak bitta foydasi mana shu -şey ekan mana shunga -şey bir птичкаmi галочкаmi nimadir qo'yib qo'yaylik ho'p nima bor ekan mana bu yerda hozir mana bir нормальный toifasi shuda ho'p mana bitta нормальный шорт bitta bizga beradigan foydasi mana shu shorts demak obunachini zo'r olib keladi lekin конкретной olib keladi shunaveringlar agar bir нормальный manfaatli video qo'ysanglar obunachini dahshat yig'ib tashlaydi har yuzta proсмотрga bita obunachi yutib bo'la avtomatik qo'shib yuboadi shuning uchun e'tibor bersangiz yuzminglik ikki yuz minglik kanal ozir ko'payib ketyapti obunachisi ko'p kanallar nima uchun chunki ular shorts shorts sop, qo'yyapti do'stlar shorts qo'ysanglar obunachini lekin dahshat yig'adi ishonaveringlar ma biz ko'p sinovdan o'tkazganmiz shorts kanallarda obunachi juda yam tez yig'iladi bitta foydasi shu ho'p keyingisi bor haqida keyin shorts qachon pul beradi degan narsa bor shorts bonus beradi lekin bonus pul beradi hozir youtube umumiy hamjamiyati shorts bo'yicha umumiy bonus pul haqida gapiryapti hozir beshinchisi bonus pul beradi bonus pul qanaqa masalan siz o'zingiz video qilsangiz o'zingiz video qilsangiz и e, videongizda musiqa bo'lmasa musiqa bo'lmasa и yuz foiz videongiz yuz foiz sizniki bo'ladigan bo'lsa yuz foiz конкретno video sizniki i musiqa qo'ymagansiz birovni materiali undan bundan foydalanmagansiz mana shunaqa video qilib o'ziz video tayyorlasangiz demak video qilsangiz video qilsangiz tepadagi shart asosida o'zingiz video qilishingiz kerak musiqa bo'lmasligi kerak birovni kadri bo'lmas musiqa bo'ldi bo'ldi uxladi qisqasi xullas o'ziz yuz foiz o'ziz mana shunday kameraga qarib gapirib mana masalan mana shu video foydali deb gapirasizmi qisqasi yo'q umumiy holatda aytadigan bo'lsak shu o'zingiz video qilsangiz musiqangiz bo'lmasa yuz foiz video yuz foiz o'zingizniki bo'lsa keyin prosmotriiz kamida prosmotr milliondan o'tsa milliondan o'tishi kerak kamida bir milliondan o'tishi kerak kamida prosmotr bir milliondan ochsa umumiy holatda bitta video masalan bir oyda bir millioni ochsa keyin yana nima desa bo'ladi пprosmotr ko'p bo'lsa pul beradi bonus pul beradi bonus pul u qanaqa pul u u ham har oy bermaydi masalan man bugun kanal ochdim noldan noldan biz hozir bonus haqida gaplashyapmiz noldan pul kanal ochdim mana noldan kanal ochdim nolta odamim bor mana nolta odam bor nolta odam bor и boshladim video yuklayapman video yuklashni boshladim videoni aytdima o'zimni videom bo'lishi kerak birovni musiqasi bo'lmasligi kerak mana boshidan gaplashaik keyin bonus olish haqida gaplashamiz bonus pul olish mana shortsa pul olsa bo'ladi faqat bonus sifatida ho'p demak nima dedik nolta obunachi bo'lishi kerak ekan bugun ochdim deylik masalan umumiy holatda aytyapmand hop manash bir boshdan ketaveramiz hozir qarang mana bugun odam ochdim nolta odamim bor и video qildim bonus pul olmoqchiman bonus pul olish uchun video qildim do'stlar qisqa qilib aytganda hop mana mana nol toil bor video qilishni boshladim tinimsiz mana videoyim o'zim video qilyapman birovni musiqasi yo'q o'zimni kontentim yuz foiz и пrosmotm masalan videolarim bir million bir million yeyapti misol uchun dahshat bo'lib ketdida qisqa qilib aytganda и mana shunaqa bo'lsa и birinchi oy bermaydi bir pul birinchi oy bermaydi bir siz tinimsiz short qo'yaverasiz qo'yaverasiz tinimsiz tinmash kerak tinimsiz tinimsiz shorts qo'yasiz endi bu biz aytdik tepada shorts bermasa soat bermasa pul bermaydi dedik lekin qarangda tinimsiz shorts qo'yaverasiz soat yig'maydi kanal lekin u monetizatsiyadan tashqari bonusda bu tushunyapsizmi bunga kanal m yonmaydi bu kanal faqat shorts kanal qiladigan bo'lsangiz nolta obunachi faqat o'zi video qo'yib biovni videosini olmasdan faqat o'zi musiqa qo'yib ishlasangiz videolariniz million million просмотрr beradigan bo'lsa tinimsiz ho ishlaydigan bo'lsangiz youtube qanchadir oylardan keyin qanchadir oydan keyin sizga bonus jo'natadi bonus ya'ni xabar keladi gmailingizga bonus xabar keladi mana bonus xabar keladida sizga aytadi siz youtubedan bonus oldingiz deydi qanchadir misol uchun bir yuz dollar beradi misol uchun misol uchun misol uchun bir bir e, dollar yuz dollar beradi e, lekin degan joyi bor u yuz dollarni qachon berishi noaniq o'zbek auditoriyasi auditoriyasia e, hali nima desa bo'ladi shortsdan pul ishlaydigan odam yo'q nega desa chunki o'zbek auditoriyasida birinchidan o'zini videosi bo'lmaydi ikkinchidan musiqani dangillatib qo'yadi shu bilan yuraveradi menga qachon shortisn bonus kelar ekan qachon pul ishlayman deb yuraveradi do'stlar lekin youtube bir kopеyka ham bermaydi aytmaydi ham san birovni videosini qo'yayapsan ham demaydi ayrimlar right, aytadi aka okay, deydi meni videolarimda жалба yo'q mana жалба tushmagan deydi bo'ldi video sizniki emasmi deyman yo'q deydi musiqa bormi deyman ha bo'ldi bonus yo'q deyman tamom foydasi yo'q lekin do'stlar bu youtuben beshinchi sharti borku bonus shartini olish qiyin lekin aytib qo'yay Bo, youtub uh, shortsdan bonus olish juda juda qiyin rosta qisqasi shortsdan pul ishlash juda qiyinda ayrimlar tinimsiz masalan shorts video qo'yyapti ularga youtube pul beradimi yo'qmi u ham bir, bir amramahor bo'lyopibdi chunki musiqa bo'ladida videoda aytmaydida youtube masalan mana shu musiqang bor san bonus olmaysan deb aytmaydi ham youtube o'zimizdek qaraydi ayrim kreditorlarni youtube bonus qilib olmoqchi bo'lganlarni tanlab oladida uni uchun prosmotrlari vashe dahshat dahshatlarni oladida keyin o'shalarga beradi qisqasi do'stlar man shortsdan pul qilishinglarni maslahat bermasdim to'g'risi shortsdan pul olishni unutinglar qisqasi ho'pmi demak nima qilar qilarekanmiz unutinglar shortsdan pul olishni qisqasi qiyinda juda juda qiyin unutinglar pul olishni pul olsanglar ham juda kam beradi yuz dollarberoradi u nechi oylik mehnatga unutinglar xullas unutinglar pul olishni shortsdan qisqasi shorts qo'yayotganlar unutinglarda нормальный bir bir minutdan ko'proq bo'lgan video qo'yib o'shandan daxod qilinglar bu shortsdan pul ishlaolmaysizlar qisqasi shortisni foydasi haqida gaplashsak foydasi obunachini zo'r olib keladi bo'ldi и omadingiz kelib qolsa bir nechadir yillardan keyin bonus berishi mumkin yoki nechadir oylardan keyin bonus deam umid qilib o'tirmang qisqasi qiyin shortsdan pul ishlash qisqasi <gaz> puldan umid uzing shortisan birinchisi shu ikkinchisi short soat ham bermaydi pul ham bermaydi lekin bitta foydasi bor mana питичка qolib qo'yganim obunachini lekin yorib yuboradi shoning obunachini yorib yoribyuboradi конкретно endi qarang qanday qilib shortisda pul ishlasak bo'ladi oltinchi masalan man aytdim mana biz hozir manaqa kirdik shorts bo'limini aytdima mana hozir filtr qilaman videolarni hop bu yerda shortbormi mana shorts bo'limida mana e'tibor bersangiz mana shorts belgichasi bor ko'ryapsizmi и video nima vertikalga olingan tikkasiga ko'ryapsizmi assalomu aykum tikkasiga olingan lekin siz shu videoni aldasa bo'ladi youtubeda ham videoni vertikalga tikkasiga emas mana bunaqa holatda mana mana ko'ryapsizmi vertikalga emas qiyshaytirib olsangiz mana shu holatda masalan bir minutdan kam bo'lsa o'sha holatda mana qarang demak oltinchi shortsdan soat yig'ish mana qarang shortsdan soat yig'ish xulos shortsni aldash deymiz qarang qisqasi shortsni aldash <laughs> youtubeda aldashda xullas e, aldash ham emas endi yani o'ylab qarasa qarang bunday qilasiz bir videoni vertikaliga emas youtube razmerda olasiz mana Man kol bunaqa rазмеrda qayerqa yo'qolib qoldi u mana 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 shunaqa holatda olasiz mana tikkasiga emas youtube razmer ya'niki bir ming olti yuz to'qqiz yuzmi xullas qisqasi shu youtube razmerda olasiz bir pul ishlash yo'lni o'rgataman endi qarang hort aldash mana shartlari qarang videoiz bir minutdan kam qilasiz bir minutdan kam bir minutdan kam qilasiz keyin keyingi narsa a ketdi man o'zi kamtur yozardim kompyuter charchadi do'stlar bir minutdan kam qilasiz videoni keyin esa razмer rазмерni aytdiman Uh, razmerni vertikal qilmaysiz vertikalga olmaysiz vertikal emas vertikal emas mana man telefonim nima bo'lib ketdi yangi prahib ko'rdim xullas razmerni vertikal holatda emas ya'niki qanaqa holatda olasiz mana bunaqa holatda olasiz mana youtube razmerda olasiz keling mana youtube razmer deymiz youtube rазмер mana youtubeda qarang demak videosi bir minutdan kam hamda vertikal youtube razmerni ochsangiz shora soat yoziladi do'stlar mana soat yoziladi mana mana shu holatda ko'plar hozir manga plyusgan kanal qilib shunaqa olib kelishadi ya'niki bir minutdan kam video qiladi ayniqsa yangiliklar kanaliga qarasangiz dangillatib просмоrni ishoning million million ромот odamlar shok bo'lib qolyaptida eh deydi manga kelyapti dilmurod aka deydi yoki dilmurod deydi qarang deydi mana kanal вообще deydi просмотрrni qarang million million qilib yuboradi ishoning million million nega desa chunki short sifatida yuklaydida mana bunaqa vertikal emas lekin youtube razmer yuklaydi siz ham shunaqa qilsangiz bo'ladi yangilik kanal ochingda e, minтnizni bir minutdan kam qilib e, vertikal razmer qilmasdan youtube razmer qilsangiz soat yoziladi soat ham tez yig'ib yuborasiz shunda obunachini ham tez yig'ib yuborasiz qarang mana sizga dahshat ideya mana obunachini ham dahshat olib keladi lekin mana obunachini ham zo'r olib keladi zo'r olib keladi mana mana shunaqa qilsangiz shorts demak bir mitda kam qilasiz i razmeri vertikal emas mana bunaqa yozuv bo'lmasligi kerak mana qarangda mana masalan hozir mana shorts bo'limiga kirsangiz mana shorts belgisi turibdi qizilcha ko'ryapsizmi siz lekin mana bu chunki nega chunki video vertikal olinganda ko'ryapsizmi vertikalga butun razmerni olyapti siz videoni vertikal emas e bu qayerga kirib ketdi bu videoni vertikal emas youtube razmerda olasiz hamda minutini mana mubuna holatdada mana besh mingtlik video iat bor mana shunaqa youtube razmerda olasizda vertikal olmagan holatda qilsangiz hammasi o'tadi do'stlar mana soat ham yoziladi keyin obunachi ham olib keladi и plyus boru bu kanal monetizatsiyaga ham yonadi qizig'i chunki hammasi tayyor bo'lgandan keyin to'rt ming soat olib keladida bu to'rt ming soat plyus ming odam olib kelsangiz ayniqsa yangilik kanali mana shunaqa qilib yomon dangillatyapti mana shunaqa qilsangiz monetizatsiya yuz foiz yonadi monetizatsiya monetizatsiya yonadi do'stlar конкретно yonadi lekin degan joyi bor endi bu shortsga pul ham beradi qizig'i monetizatsiya yonsa pul ham beradi lekin yuz ming prosmotrga lekin bu kopeykani kopeykasini beradida yuz ming prosmotrga manga keldi bittasi aka deydi bu namuncha kam deydi bir dollar beribdi do'stlar yuz ming prosmotrga bir dollar bergan shuning uchun kanal sotib yuborayotganda ehtiyot bo'linglar agar videosi borku mana umumiy mana bunaqa videolari borku masalan mana manda besh minut turibdiyu mana shu videosi agar bir minutdan kam bo'lsa prosmotri milliard bo'lmaydimi juda kam to'laydi do'stlar mana shu demak nima ekan prosmotri nima desa bo'ladi minuti bir minutdan kam youtube bu mun toifaga kiradida mana man toifaga youtube aldayaptid u просто так videoni bir minutdan kam qilyaptida youtube razmeri qilib soat ham yozib obunachi ham zo'r olib kelib manasan yoqyaptida keyin sodda xalqqa qarsillatib sotyapti lekin to'g'ri monetizatsiyasi yongan qimmat olmanglar bunaqa kanalni tushunarlimi bunaqa kanalni qimmat olmanglar mana yozib qo'yay man obunachilarga hammasini aytaman sekretlarni bu kanalni qimmatga sotib olmanglar qimmatga sotib olmanglar tushunarlimi ikki yuz ikki yuz ellik dollar maksimal uch yuz dollargacha olilar unan oshiq olmanglar tushunarli masalan tayyor kanal deydiu manga keladid de ko'pchilik demak qimmat maksimal qanchaga olar ekansizlar obunah dahshat bo'lsa maksimal do'stlar uch yuz dollargacha oldar undan oshig'ini olmanglar bankrot bo'lasan aytib qo'yay chunki u kan aytyapmanku yuz ming просмотрga bir dollar rahmi kelib beriyuboradi shunaqa ko'p pul bermaydi unga рa bu tushunyapsizmi short tip aldash tipi bo'lyapti bu hozir tushunyapsizmi mana short aldash tipi bo'lyapti do'stlar bunaqa kanallarni uch yuz dollardan qimmat olmanglar sizlarga mana million million prosmotr bo'lyapti pulin biroyda chiqarib yuborasan deb tepib tepa yuboradi dangalatib tushunmasangiz agar mana shunaqa aldaydi shunga e'tiborli bo'ldi qisqasi shorts kanaldan qochamiz iloji boricha vertikal holatda video olsangiz vertikal holatda shortis qilsangiz bir minutdan kam bo'lsa pul ham bermaydi soat ham bermaydi leki obunachingiz so'rab keladi youtube bonusda umid ham qilmang lekin oltinchi shart sal shorti aldab videoni bir minutdan kam qilib youtube razmer qilib soat ham yoziladi bunda obunachi ham olib keladi obunachim soatni olib keladi qachon qachonki razmer youtube razmer bo'lsa vertikalga olinmasa i pul ham berar ekan yuz ming просмотрga bir dollar qisqasi shu ehtiyot bo'lasizlar kanal sotib olayotganda do'stlar shuncha gapirdim sizlarga shorts haqida bu ma'lumotni hech kim berolmaydi ham bilmaydi ham bu ma'lumotlarni biz youtube o'zi bilan ishlaymiz so'radik yaqinda man youtubebiln gaplashdim adminlari bilan gaplashib shu manga ma'lumot beringlar shu shorts qanaqa bo'lyapti dedim batafsil ma'lumotlarni berdi man shuning uchun hammasini yig'dim man do'stlar youtubeni o'zi bilan ishlayman youtube o'zi bilan ishlayman youtubeni o'zi bilan ishlayman yozib qo'ying mana man youtubeni o'zi bilan ishlayman ma'lumotlarim yuz foiz qolgan kanallar bor quloqqa tepyapti manimcha u ishonmanglar mana mana bizni конкретно man o'zi bilan saprlar bilan ishlayman videoham chiqardim yaqinda youtubeda gaplashib bitta ikkita kanalni muammosini hal qilib berdim shunaqa do'stlar mana sizlarga mana shorts haqida to'liq ma'lumot manimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman do'stlar salomat bo'lasizlar bugungi videomiz tugadi bitta layk ham bosib qo'ysanglar xafa bo'lmayman lekin ko'proq odamga boradi shunda do'stlar shu videomiz tugadi salomat bo'linglar